Assalomu alaykum. Karaoke mikrofon haqida gaplashamiz. Mikrofonimizning modeli ES82. Pokovka ichidan mikrofonimizning o'zi zaryadlash uchun micro USB, keyin instruksiya qog'ozi va yana bunaqa svetodiod, qo'ziqoringa o'xshagan svetodiod chiqadi. Xo'p, mikrofonimizdan o'ziga keladigan bo'lsa, shakli hamma mikrofonga o'xshab ishlangan, bitta dona kolonka bilan jihozlangan, mikrofonni sifati o'rtacha, ovoz qabul qilishi. Xo'p, bandada mana boshqarish uchun knopkalar joylashgan. Mikrofonni pasaytirib baland qilish, ehoni pasaytirib baland qilish. Bulari bu 3 ta knopka muzikani boshqarish, o'chirib yoqish, play yoki pauza, ovozni past baland qilsa ham bo'ladi, muzikanikini, mikrofonnikini emas. Xo'p, pastki tarafda mikro fleshka uchun slot, USB fleshka uchun port, mana. Keyin zaryadka uchun 5 volt 1 amperlik zaryadka uchun mikro port. Hop, mikrofonimizdan sifati yaxshi. 850'ga nisbatan ancha sifatli ovoz. Ovozi ham baland, keyin mikrofonni ovoz qabul qilishi ham ancha yaxshi. Hop, buni asosiy fishkasi mana mashu svetodiod. Xo'p, buni ko'pchilik pastki tarafiga ulur ekan, pastki tarafiga ulasa bo'ladi, lekin unaqa katta effekt bermaydi, sababi pastki svet pastga qaratib beradi. Agar buni xonani o'rtasiga qo'yib, unaqa 1 amperni yaxshi kaliga ulab qo'yadigan bo'lsak, mashina qilib osmonga beradi hamma svetini, xonani, qorong'i xonani juda ham chiroyli holatga olib kelib beradi. Xo'p, mana men ko'rib ko'rsatib beraman. Bluetooth mode. Xo'p, bu svetodiod ichida mikrofon joylashtirilgan, kichkina mikrofon ovozimizdan ohangiga qarab svetlarni o'zgartiradi. Mana. Bitta kichkina mikrofon turibdi orasida. Shu mikrofon ovozni eshitib, o'shanga ovozga qarab svetlarni boshqaradi. Juda ham chiroyli narsa, yaxshi narsa. Mikrofonimizning asosiy fishkasi mana shu modeldagi mikrofonning ichidan shu svetodiod chiqadi. Hop, tavsiya qilib sotib turasizlar, mikrofonimizning ham sifati ancha yaxshi.